zangiota koloniyasida podpolkovnik o'z xonasida arqonga osilgan holatda topildi shuhrat bobojon lavhasi ichki ishlar vazirligi jazoni ijro etish bosh boshqarmasining toshkent viloyati manzil koloniyasi jinoyat qidiruv bo'limi katta tezkor vakili podpolkovnik asomxo'ja abrorov yigirma oltinchi apreldan yigirma yettinchi aprelga o'tar kechasi o'z kabinetida arqon bilan osilgan holatda topildi bu haqda ozodlikka zangiota tumanidagi manzil koloniyaning tezkor xodimi ma'lum qildi bu xabarni tasdiqlagan ichki ishlar vazirligining jazoni ijro etish bosh boshqarmasi va ichki ishlar vazirligining ozodlik suhbatlashgan vakillariga ko'ra podpolkovnik asonxo'ja abrorov suitsidal ruhiy tushkunlik simptomi bois o'z joniga qasd qilgan qamoqxona xodimi asonxo'ja abrorovning suitsidga moyil bo'lgani haqidagi tibbiy xulosa ozodlikda yo'q marhum yaqinlarining ozodlikka aytishicha podpolkovnik asamxo'ja abrorovning jasadi patolog anatomik tekshiruv ortidan yigirma sakkizinchi aprel kuni oilasiga berilgan o'zbekiston bosh prokuraturasiga ko'ra hodisa yuzasidan tekshiruv olib borilmoqda asomxo'ja abrorov yaqinlaridan birining ozodlikka aytishicha jasadni bergan jazoni ijro etish bosh boshqarmasi xodimlari uning tushkunlik bois o'zini osganini aytganlar suhbatdoshga ko'ra marhum podpolkovnik bundan bir oy oldin toshkent viloyati ohangaron shahri ichki ishlar boshqarmasi baş boshlig'ining birinchi o'rinbosari lavozimidan ozod qilinib zangiotadagi qamoqxonaga ishga o'tkazilganidan norozi bo'lgan ozodlik bilan suhbatlashgan manzil koloniyaning tezkor xodimi esa ish jarayonidagi ortiqcha zo'riqish va ruhiy bosim oqibatida asonxo'ja abrorov ruhiy depressiyaga tushganiga ishonadi нагрузка katta zeklar bilan ishlash odamni toliqtiradi qonunga ko'ra o'zbekistonda ish kuni sakkiz soat shanba bozor dam olish kerak ammo biz kuniga o'n sakkiz soatdan dam olishsiz ishlayapmiz deydi suhbatdosh o'zbekiston ichki ishlar vazirligi xodimlar bo'limi vakili ham ozodlik bilan suhbatda shaxsiy tarkib zobitlarining zo'riqish bilan ishlayotganligini tan oldi o'zbekiston bosh prokuraturasi mazkur hodisa yuzasidan tekshiruv bo'layotganligini ozodlikka ma'lum qildi o'zbekistonda huquq tartibot organlari xodimlarining o'z joniga qasd qilgani haqida ozodlik qator maqollar e'lon qilgan andijon viloyati baliqchi tumanining chinobod shaharchasida militsiya xodimi o'zini osgan edi samarqand viloyati nurobod tumani iib huquqbuzarlikni oldini olish bo'limi boshlig'i o'rinbosari o'ttiz yashar ulug'bek mamarahimov ham o'z soniga qasd qilgan edi bundan oldin toshkentning chilonzor tumani ichki ishlar bo'limining yigirma to'qqiz yashar kapitani sarvar hamidov ish joyida to'pponchasidan o'zini otgani haqida ozodlik xabar bergan edi